Assalomu alaykum, YouTube'dagi aka ukalar. 700 kilometr без проблема yuradigan Cobalt mashinamiz tayyor bo'ldi. Ko'rib o'tishingiz, 65 talik цилиндрованный balon. 65 talikda afzallik tomoni, запаска ham joyida bo'ladi. Balon даже запаска ni narigi tomonida turadi. Bemalol o'rasida mashina turishi ham такой, yurish ham zo'r bo'ladi va пробег i ham kamida 700 beradi дальний ga. Термотрубка lar bilan ideal qilib установка qilganmiz. Установка ga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Прошивка, программа, ГАИ gacha bo'lgan dokument, hamma yog'i bonus hisobida, o'zini puliga заводящий qilish, bagaj ochish knopkasi, hammasi qilib berildi. Bu aksiyamizdan foydalanib qoladigan joyi, vaqtlar chegaralangan. Заправочный ni ham mana shu joyiga propannikini четко qilib qo'ydik. Xizmatlar bo'yicha Guliston Metangaz 24 ga 7 sizlarga o'z sifatli ishlarini taklif qiladi. To'rtinchi поколение qo'yilgan. Narx navosini bilish uchun pastda raqam qoldiramiz. YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agar obuna bo'lmaydigan bo'lsangiz, keyingi safar bunga o'xshash eksklyuziv video обзор lar sizda bo'lmasligi mumkin.